Tamam. O'g'illar, biznesga ko'mak kreditimiz bor. Uzun vaqt qilgan shaxslarga 17 million 30 milliongacha beriladi, 27 oygacha. 3 oy imtiyozli davri bor. Moliyaviy ko'mak kreditimiz bor. 50 milliongacha, 25% dan beriladi, 30 oy muddat, 36 oy muddatgacha, 6 oy imtiyozli davri bor. Bank ofislarida xodim mijoz faoliyatini o'rgangan holda bo'ladi. Oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida kreditimiz bor. Baliqchilik, chorvachilik, mevachilik, sabzavotchilik, quyonchilik, limonchilik, parrandachilik, asalarichilikka. O'z-o'zini band qilgan shaxslarga tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan kengaytirish va ularga 33 million so'mgacha beriladi. 33 million so'm jismoniy shaxslarga, yuridik shaxslarga 300 million so'mgacha beriladi. Markaziy bank stavkasiga 4% qo'shilganda qo'shilib beriladi. 48 oygacha beriladi, 12 oy imtiyozli davri bor. Quduq qozish, kolodislarga 33 milliongacha beriladi, garovsiz beriladi, 36 oy muddatgacha. Yer 10 sotikdan ortiq yer ta'mirta yerlari ijaraga olishga 50 million so'mgacha beriladi, garovsiz. 10 sotik yerga issiqxona yoki baliqxona qurganlarga 100 million so'mgacha garovsiz beriladi. Moliyaviy ko'mak 100 kreditimiz bor. O'z-o'zini band qilgan shaxslar 100 million so'mgacha 25% dan 36 oygacha 6 oy imtiyozli davri bor. Garov ta'minoti 5 yildan ortmagan avtotransport vositalari. Kichik biznes o'z-o'zini qo'llab-quvvatlash dasturi doirasida paxta 312 sonli qonunida kredit ajratiladi 300 million so'mgacha, 100 million so'mgacha garovsiz. Uni foiz stavkasi 20% dan 72 oygacha, 24 oy aylama mablag'i, imtiyozli davri 36 oygacha, aylama mablag'i 6 oygacha. 100 million so'mgacha garovsiz berilib, bunga faqat yatsta ochish kerak bo'ladi. Tushunarlimi namozov? Kamida 1 yil davomida faoliyat yuritgan hamroh ayolga beriladi. 50% ayol, 50% dan yuqorisi ayol rahbarlik qilganlarga